Çöçek, yağaş at. Burunqi zamonda bir yağaşçı bilan bir tumirchi bo'lgan ekan. Ular bir-birini malsitmay doim baslashid ekan. Bir kuni ikkisi mushtug'urliq talishib, qizirishib qapti. Mening unurim senkidan yomon. Yo'q, mening yomon. Zodi kimning ortiq? Bu masala ustida ikkisi bir kun talash tartish qilib, oxiri shahzodaning oldiga beribdi. Men sizlarning o'yinlaringlarni ko'rib boqqanim yo'q. Shuning uchun 10 kunning ichida sizlar menga biror o'yinlaringlarni ko'rsatinglar, debdi shahzoda. Shu tariqada 10 kun o'tibdi. Yog'ochchi bir yog'och otni, tumirchi bir tumir baliqni yasab keldi. Nimang bu? Nima kerak bor buning? Debdi shahzoda. Shahzodam, bu tumir baliqqa minib, daryo, dengiz yurib, sayohat qilg'ili, nurg'un yurtlarni ko'rgili bo'ladi, debdi tumirchi. Tumirchi baliqqa o'tirib, daryoda u yoqdan bu yoqqa uzib, shahzoda va vazirlarga o'zining karomatini ko'rsatibdi. Pah, karomat baliq ekan. Sen qaltis tumirchi ekansan. Qani yog'ochchi, sening yasig'ining nima? Shahzodam, mening yasig'im bir uchalaydigan yog'och ot, debdi yog'ochchi. Bu yog'och otga minib, o'ng qulqini bursa, darhol osmonga uchadi. So'l qulqini bursa, darhol yerga tushadi. Buni menga odam xohlagan yeriga bora oladi, debdi yog'ochchi. Ruxsat qilsang, men bir sinab baqsam, debdi shahzoda. Va yog'och otga minib, o'ng qulqini burab, osmonga uchib ketibdi. Pah, rost uchdi-ku bu. Uchib ketayotgan shahzodani ko'rgan vazirlar, "Shahzoda, qaytib tushsizlar, yiroqqa ketmasizlar", deb tovulgan peti qapti. Atisidan kichik qilib, davlat ishlari bilan aldirashchilik tufayli hech yerga berib boqmagan shahzoda shu uchqinicha notunishli bir yurtqa kelib qapti. Hamda ko'rib boqis qilib, yaqinlab uchibdi. Shahzoda uchib o'tib, bir to'p kishilarni ko'rib, so'rabdi. "Hey aqla, nimaga qarashib tursizlar?" debdi shahzoda. To'p ichidagi bir ayol: "Demak, siz bu shaharga yangi ekansiz. Bizning podshoyimizning dunyoda tangtish yo'q bir malikasi bor. Podshoh u qizni o'z jonidan aziz ko'rdi. Shunga podshoh sehr bilan osmonga bir saroy silib bergan. Podshoh hozir shu malikasini yo'qlash uchun osmonga chiqib ketdi. Biz hammamiz podshohning qaytib tushishini saqlayapmiz", debdi. "Osmonga qandoqmi saroy solg'il bo'lsin?" debdi podshoh. "Farishtalar yasab berganmish. U yerga podshohdan boshqa hech kim chiqa olmaydi." Degandek, osmondagi saroyda bir go'zal malik bor ekan. "Anam tugab ketgandan boshlab meni mush yerga solib qo'ydilar. Anam bo'lsa, hargiz bunday qilmaydi." "Qizim, meni to'g'ri tushangin. Sen hozir men uchun eng muhim. Sening biror xiyim xatarga uchrab qolishingni xohlamayman. Amsa men qaytdim. Yaxshi orom ol", debdi podshoh dadasi. Hamda vazirlarga "Malikaga obdan qaranglar", deb taplabdi. Oyga qarab xiyol surib o'tirgan malika yog'och otga mingan shahzodani ko'rib qapti. Hamda hayronlik bilan so'rabdi: "Siz zodi kim? Bu yerni qanday topdingiz?" "Men sizning bu yerga so'langanligingizni anglab, agar siz xohlasangiz, sizga sirtqi dunyoni ko'rsatib kelay deb keldim." "Agar ko'zatchilar ko'rib qilib, otamga yetib qo'ysa, qanday qilaman?" "Xotirjam bo'ling. Biz hech kimga to'ydirmayla uchib ketamiz." Shunda qilib, malika bilan shahzoda yog'och otga minib uchib ketibdi. Malika tuyuqsiz bir ishni
Malika, sizga nima bo'ldi? Anam menga bir dona marjon qoldirib ketgan. Sirtqa chiqqanda cho'qib elib olishimni. Uning meni xatardan qo'rqitadiganligini aytgan. Men shu marjonni elib olishni unutib qoptiman. Opla, amiz qaytib berib, elib olaylik. Bo'ldi, men o'zim boray. Agar atam ko'rib qolsa, sizni bo'sh qo'yib etmaydi. Amsa munda qilaylik. Siz yog'och atni minib, saroyga qaytib, marjonni elib keling. Men mush atrofda saqlab turay. Siz kelgan yo'l bilan qaytib keling. Shuning bilan Malika yog'och atga minib, saroyga qaytibdi. Marjonni elib olish uchun qaytib kelgan Malikani podsho dadasi saroyda saqlab turgan ekan. Meni chiqqil qo'ying. Meni endi bu yerda solinib turg'im yo'q. Bo'ldi, gaplarimni anglig'im yo'q. Muhofizatchi, uni tutinglar. Podsho fursatni g'animat bilib, qo'shni davlatdagi shahzodaga qizni uningga yotlik qilg'izbarligini aytib, xat avatibdi. Qo'shni davlatdagi shahzoda xatni topshirib olgandan keyin xushalliqda besh osmonga yetibdi va shu kunila oltin kumush mol dunyolarni besib yo'lga chiqibdi. 2 kun o'tibdi. Malikaning qaytib kelishini saqlab turgan shahzoda o'ylabdi. Malikaga bir ish bo'lmagandi ha. Ketgili necha kun bo'ldi. Hech bir xabar yo'q. Qo'rsaqmi ichib ketdi. Yoki bo'lmasa, o'zim azroq minib baqay. Shahzoda shu mang'inicha bir mevalik daraxtning oldiga kelib qoldi. Bu qandoq mevadir? Azaldan ko'rib baxmagan ekanman. Shahzoda bu mevaga qiziqib, uzib yeb beqibdi. Shahzoda daraxtga yo'langanicha uyquga ketibdi. Shahzoda uyqudan uyg'onib, qarg'iday bo'lsa, o'zining bir qir bo'vayga aylanib qolganligini ko'ribdi. Yana 2 tal munguzmi bor ekan. Opla, bu zodi qandoq bo'lg'ini? Voy anam-ey, bu zodi qandoq bo'lg'ini endi? Shahzoda nim bo'lg'ini bilolmay o'tirganda bir bo'vay keldi. Hoy yigit, uzun soqol bilan munguz o'sib qolg'ini qaraganda, sen cho'qim bu sehrlangan daraxtning mevasini yeyapsan. Shundaqmi yigit? Sen hamda bu mevaning qiqini ye. Shundala aslinga qayta olaysan. Bo'ladi bova, men sinab baqay, debdi podsho. Shu aman bu mevaning qiqini yeyapti. Voh, rostilla aslimga qaytdim. Rahmat sizga bova. Mo'ringizdagi tog'adan bir nimani bera olasizmi? Men yo'lda yeydiganға azroq meva qoq elib olay degan edim. Xatni topshirib olgan yana bir davlatning shahzodasi oltin kumushlarni ilib yo'lga chiqqan ekan. Texcha berib bo'la olmaymiz-ku. Az qoldi shahzodam. Bu ishga zodi yo'l bilamsan yo'q. Men hozir ussab erib ketdim. Yeydigan narsamiz az qoldi. Zodi yana qanchalik mangimiz? Bu ikki shahzoda qumliqning o'rtasida uchrashib qoldi. Malikani amriga olish uchun mangan shahzoda eliqi yog'och atliq shahzodaga debdi. Voy to'xta. Menma nima ish bo'ldi? Xaltangdagi nima bu? Bak yeyishlikda qildi-ku. Shundaq debla xaltadagi mevadan birini yeyapti. Heliqi yog'och otliq shahzodaning gap qilishiga-mu fursat bermabdi. Voy, bu qandoq meva? Azaldan ko'rib baxmabdiganman-ku. Amsi tuzit qilmadim. Pah, tatliq meva ekan. Hammasini menga ber. Nima? Ishking nima ishqa? Menga mundaq g'alit qaraysan?
Şahzadam, sizning chiroylari. Ha? Beshingizda bir jup munguz, yana uzun soqol, qarmoqqa o'chkiga o'xshab qoldingiz. Shahzodam. Bu chiroyim bilan malikani qandoq amrimga olaman? Buningdan o'lganim yaxshi emasmi? Yig'lamasizlar, shahzodam. O'chkimi xil chiroyli hayvon-ku. Bu fursatning qandoq ta'sir kelganini bilamsan. Burun ko'rishgan maliklarning hech qaysi meni yaratmagan. Endi kimmi bir o'chkiga yotliq bo'lishni xohlaydi? Podshoh deyishgini bo'yicha malikni yasantirib, o'rtasida qo'shni davlatning shahzodasini saqlab o'ltiribdi. Aliylari qo'shni davlatning shahzodasi keldi. Qani, uni boshlab kel. Eshik ochilishi bilanla yilqi yog'och otliq shahzoda malikaning oldida paydo bo'ldi. Malika xushalligidan yog'och otliq shahzodani quchoqlabdi. Yog'och otliq shahzoda bilan malika yog'och otga minib uchib ketibdi. Ching o'ltiring, malika. Ma'qul. Shahzoda malikaga yuz bergan qiziq ishlarni so'zlab beribdi. Hamda o'zining bir shahzoda ekanligini deb beribdi. Shahzoda malikani olib o'z davlatiga qaytgandan keyin yog'och bilan tumirchini Nurxon Malduniya bilan mukofotlabdi. Davlat ishlarini vazirlarga topshirib, yog'och ot bilan temir baliqni olib, yangi tavakkulchilik hikoyasini boshlabdi.